Assalomu alaykum. Tumanimiz hayotida ro'y berayotgan muhim voqealar tafsiloti bilan efirda Zamin informatsion dasturi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 14-dekabrdagi pochta aloqasi xizmatlarini ko'rsatish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ijrosini ta'minlash maqsadida Amudaryo tumani pochta aloqa tarmog'i tomonidan keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Dastlabki loyihamiz shu xususida. Pochta aloqasi tizimi bugungi kunda mamlakat hududlarida xat va pochta jo'natmalari bilan bir qatorda tovarlarni yetkazib berish, bank, moliya va davlat xizmatlarini ko'rsatish bo'yicha o'z infratuzilmasiga ega bo'lgan muhim soha hisoblanadi. O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyati mamlakatimizning pochta aloqasi milliy operatori sifatida respublika miqyosida 2000 ga yaqin pochta aloqasi obyektiga ega bo'lib, barcha aholi punktlarini qamrab olgan. Yuqoridagi prezident qarori ijrosini ta'minlash maqsadida va O'zbekiston pochtasi aksiyadorlik jamiyatining 2021-yil 6-yanvardagi 6-sonli buyrug'i asosida tuman pochta aloqa tarmog'i tomonidan aholiga sifatli xizmat ko'rsatishga qaratilgan rejaviy tadbirlar belgilab olindi. Unga ko'ra 2021-yil 1-fevraldan boshlab tuman pochta aloqa tarmoqlariga qarashli 4ta joydagi, shuningdek barcha qishloq joylardagi hududiy 9ta aloqa bo'limlarida davlat xizmatlari markazi tomonidan ko'rsatilayotgan xizmat turlari bo'yicha 17 turdagi xizmat ko'rsatish shoxobchalari ishga tushirildi. Mazkur hududlardagi shoxobchalarga fuqarolarga titrni aniqlash, yuridik shaxslar, jismoniy shaxslar hamda yakka tadbirkorlarning soliq qarzi mavjud emasligi to'g'risida ma'lumotnoma olish, nikoh etilganligi, nikohda turmasligi yoki nikohdan ajralganligi to'g'risidagi ma'lumotnoma olish, fuqarolarni jamg'arib boriladigan pensiya ta'minoti tizimiga olish, manzil ma'lumot axborotlarini taqdim qilish, sudlanmaganlik yoki sudlanganlik to'g'risida ma'lumotnoma olish uchun ariza yuborish, fuqarolarning nomida shaxsiy uy-joy borligi yoki yo'qligi to'g'risida ma'lumotnoma olish, arxitektura rejalashtirish topshirig'ini ishlab chiqish bo'yicha ariza, bolani davlat maktabgacha ta'lim muassasasiga joylashtirish uchun ariza berish, bolalarni davlat maktabgacha ta'lim muassasasiga qabul qilish navbatini tekshirish kabi xizmatlar ko'rsatilmoqda. Bundan tashqari tug'ilganlik haqida, o'lim haqida guvohnoma, pensiya haqida ma'lumot, narkologiya hamda ruhiy kasalliklar bo'yicha dispanser hisobida turishi yoki turmasligi to'g'risida, shuningdek doimiy yoki vaqtinchalik yashash joyi bo'yicha ma'lumotnoma olish kabi xizmatlarni ko'rsatish ham yo'lga qo'yildi. Endilikda pochta aloqa tarmog'ida elektron tijorat bozoridagi faoliyatni rivojlantirish bo'yicha mahalliy ishlab chiqaruvchilarning mahsulotlarini onlayn sotish va mijozlarga yetkazib berish imkoniyatini beruvchi elektron savdo maydonchasi axborot tizimini yaratish hamda logistika markazlarini tashkil etish, tovarlarni saqlash va yetkazib berishni o'z ichiga olgan xizmatlarni yo'lga qo'yish va rivojlantirish bo'yicha onlayn savdo maydonchasi tashkil qilinishi ham ko'zda tutilgan. Yuqoridagi prezident qarori bilan 2021-yilda mamlakatimizdagi 42ta namunaviy tuman hamda shaharlarda pochta aloqasi korxonalarini transformatsiya qilish loyihalarini ko'zda tutuvchi yo'l xaritalarini amalga oshirish to'g'risida takliflar ma'qullanib, pochta binolarini qayta qurish va ta'mirlash hamda ulardan unumli foydalanish rejalashtirilgan. Mamlakatimiz bo'yicha 267ta, jumladan 2021-yilning 1-choragida Qoraqalpog'iston Respublikasida 3ta, ya'ni Qoraozak, Amudaryo, Qo'ng'irot tumanlaridagi pochta aloqasi tarmog'i binolari zamonaviy ko'rinishda qayta rekonstruksiya qilinib, 7ta qishloq bo'limlar binolari davlat xususiy sheriklik asosida zamonaviy ko'rinishda qaytadan barpo etish bo'yicha davlat dasturiga kiritilgan bo'lib, ushbu ishlar bajarilishi bo'yicha barcha tegishli hujjatlar tayyorlanib, tashkiliy ishlar amalga oshirilmoqda. Fevral kuni Choykul ovulda joylashgan madaniyat markazida Davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlariga qarashli harbiy orkestrning konsert dasturi namoyish etildi. Navbatdagi lavhamiz shu xususida. Barchamizga yaxshi ma'lumki, vatanparvarlik har bir davlat hayotining ma'naviy asosi hisoblanadi va jamiyatni har tomonlama rivojlantirish borasida eng muhim safarbar etuvchi kuch sifatida namoyon bo'ladi.
Muhtaram yurtboshimiz ta'riflaganlaridek, globallashuv shiddat bilan kechayotgan davlatlar orasida siyosiy, iqtisodiy va mafkuraviy kurashlar tobora jiddiy tus olayotgan bir sharoitda o'sib kelayotgan yosh avlodni vatanparvar, ilmli, ma'naviy yetuk shaxslar qilib kamolga yetkazish har qachongidan ham dolzarb ahamiyat kasb etmoqda. Shu munosabat bilan ta'lim muassasalari mahallalarda istiqomat qiluvchi uyushmagan yoshlar bilan vatanparvarlik mavzusida tadbirlar o'tkazib turish orqali ularning ko'nglida yurt kelajagi uchun daxldorlik tuyg'usini shakllantirish, milliy qadriyatlarimiz, an'analarimizga sodiqlik tuyg'usini tarbiyalash yuksak axloqli va jismonan baquvvat bo'lib kamol topishlarga erishishi lozim. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash yurtimizdagi ta'lim muassasalarining vazifasigina emas, balki davlat organlari, nodavlat, notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlariga, qisqasi barchaga daxldor vazifadir. Tumanimizning Choyko'l ovuli Turkmaniston Respublikasi bilan chegara hududda joylashgan. Shu boisdan ham ovulda aholi, ayniqsa yoshlarda davlatimiz chegaralarga hurmat bilan munosabatda bo'lish, chegara oldi hududida yashash qoidalariga qat'iy amal qilish, davlat chegaralariga o'rnatilgan belgi, inshootlarga daxl qilmaslik lozimligi, shuningdek, O'zbekiston Respublikasining davlat chegarasi to'g'risidagi qonuni mazmun mohiyatini targ'ib etish maqsadida tez-tez suhbatlar, turli tadbirlar o'tkazilib turadi. Ushbu qonunni buzish jinoiy javobgarlikka tortishga asos bo'lishi, har bir odamning o'z mamlakati qonunlarini hurmat qilishi, bo'ysunishi va vatanparvarlik namunasi ekanligi keng targ'ib etiladi. Shu yilning 20-fevralda ovulda joylashgan tuman madaniyat bo'limiga qarashli madaniyat markazida Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlariga qarashli harbiy orkestrining konsert dasturi namoyish etildi. Konsertga tumanimizda Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlariga qarashli harbiy qismlar xizmatchilari, ularning oila a'zolari, muddatli harbiy xizmat burchini o'tayotgan askarlar, ovul aholisi va yoshlar ishtirok etdilar. Konsert dasturidan joy olgan vatan yagona va muqaddasligini, ularning tinch osoyishtaligini asrash muqaddas burch ekan. Vatan uchun xizmat qilish, uning yanada ravnaq topishi uchun hissa qo'shish, yuksak insoniy fazilat ekanligini tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar, musiqali kompozitsiyalar barcha tomoshabinlarga manzur bo'ldi. Mahorat bilan ijro etilgan yaxshi kuy-qo'shiqlar kishi yuragida beg'ubor his-tuyg'ularini uyg'otadi, ruhini allalaydi, tarbiyalaydi. Aslida san'atning qadri ham shunda. Vatanparvarlik mavzusidagi kuy-qo'shiqlar va aynan kindik xonimiz to'kilgan, ko'z ochib ko'rganimiz ona vatanimizga muhabbatimizni yuksak tirish bilan azizdir. Mazkur konsert tomoshabinlarga ana shunday muqaddas tuyg'ularni hadya etgani bilan ahamiyatli bo'ldi. Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari namunali ko'rgazmali harbiy orkestri tomonidan tashkillashtirilgan biz harbiy xizmatchilar, yoshlar va mahalliy aholiga maroqli dam olishlari uchun bir konsert dasturi tashkillashtirilibdi. Ushbu fursatdan foydalanib biz ushbu konsertni tashkillashtirishda yordam bergan tadbir tashkilotchilari, O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati yuqori qo'mondonligi, Davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari namunali ko'rgazmali harbiy orkestriga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Ushbu konsert orqali biz o'zimizga juda ham katta bir taassurotlar hushyor, oldindagi chegara xizmatimizni biz juda ham hushyor va sergak olib borishimizni undadi va ushbu konsertlarni davomiy bo'lishligini tilab qolamiz va O'zbekiston Respublikasi Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning tashabbuslari tomonidan yoshlarni ma'naviyatini yuksaltirish va musiqa tadbirlarini juda ham ko'p o'tkazishlarini tashabbus qilganlar. Ushbu tashabbus orqali mana biz Davlat xavfsizlik xizmat chegara qo'shinlari namunali ko'rgazmali harbiy orkestri ushbu konsert dasturini bizga tashkillashtirdi. Tadbir tashkilotchilariga, ushbu tadbirni tashkillashtirgan barchaga kattadan katta rahmat aytamiz. Yigirmanchi fevral kuni
Amudaryo tumanida joylashgan toifalangan Qipchoq Panton ko'priga obyektida favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda hamkorlikdagi kuch va vositalarning harakatlari mavzusida maxsus taktik o'quv mashqi o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. O'quv mashqi tadbirida Qoraqalpog'iston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'ining birinchi o'rinbosari shtab boshlig'i Baxtiyor O'rozboyev, Qipchoq Panton ko'prigi boshlig'i Bahrom Xo'jayev, Milliy gvardiya xodimlari, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limining fuqaro muhofazasi bo'yicha bo'linmasi boshlig'i Bekzod Tojiboyev hamda obyektning o'quv mashqi mavzusiga aloqador mas'ul xodimlari ishtirok etdilar. Dastlab tadbirning nazariy qismida seminar yig'ilishi tashkil etildi. Tuman hokimligida o'tkazilgan ushbu seminar yig'ilishida Milliy gvardiyaning Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi boshlig'i Muxtor Yusupov, Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'riqlash boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Azamat Arziyev, Ichki ishlar vaziri o'rinbosari Mixail Li, Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari G'afurjon Uralov, tuman hokimi o'rinbosari Jasur Narimovlar qatnashdi. Yig'ilishda tabiiy va texnik institutdagi favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda obyekt rahbarlar tarkibi hamda fuqaro muhofazasi shaxsiy tarkibining to'g'ri harakat qilish ko'nikmalarini takomillashtirish, boshqaruv organi va fuqaro muhofazasi shaxsiy tarkibini kechiktirib bo'lmaydigan avariya va qutqaruv ishlariga tayyorgarligini kuchaytirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar tafsiloti haqida so'z yuritildi. Shuningdek, bu kabi tadbirlar favqulodda vaziyatlar yuzaga kelganda fuqaro muhofazasi shaxsiy tarkibining o'z majburiyatlarini aniq to'g'ri bajarishini amaliyotda sinash, o'rganish imkoniyatini berishini hamda tumandagi fuqaro muhofazasi xizmatlarining hamkorlikdagi harakatlarini takomillashtirishda muhim ahamiyat kasb etishi alohida ta'kidlandi. Shundan so'ng amaliy o'quv mashqlari o'tkazildi. O'quv mashqiga Qipchoq Panton ko'prigi rahbariyati va obyekt fuqaro muhofazasi tuzilmasidan 18 nafar Milliy gvardiya xodimlaridan 47 nafar shaxsiy tarkib va 5 ta maxsus texnika jalb etildi. Shuningdek, tuman favqulodda vaziyatlar bo'limidan 16 nafar shaxsiy tarkib va 2 ta yong'in o'chirish avtomashinasi, tez tibbiy yordam bo'limidan 3 nafar xodim va 1 ta maxsus texnika, tuman sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limidan 8 nafar kishi va 1 ta maxsus texnika, elektr ta'minot korxonasidan 6 nafar xodim va 1 ta maxsus texnika, hudud gaz korxonasi tuman filialidan 6 nafar xodim va 1 ta maxsus texnika, tuman obodonlashtirish boshqarmasidan 21 nafar kishi va 2 ta maxsus texnikalar qatnashishi ta'minlandi. Undan tashqari Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligidan 17 nafar shaxsiy tarkib va 5 ta maxsus texnika, Qoraqalpog'iston Respublikasi mintaqaviy qutqaruv otryadidan 5 nafar shaxsiy tarkib va 1 ta maxsus texnikalar ham o'quv mashqida ishtirok etdi. Qipchoq Panton ko'prigida kutilmaganda turli avariyalar, yong'in sodir bo'lganda Qoraqalpog'iston Respublikasi mintaqaviy qutqaruv otryadi tuman yong'in qutqaruv qismlari hamda tez tibbiy yordam bo'limi xodimlari tomonidan jabrlanganlarni qutqarish, birinchi tibbiy yordam ko'rsatish va texnikalar yordamida hodisa oqibatlarini bartaraf etish choralari amalda ko'rsatib berildi. Maxsus taktik o'quv mashqi yakunida mas'ullar tomonidan ishtirokchilarning kamchiliklari ko'rsatilib, kelgusida bunday kamchiliklarga yo'l qo'ymasliklari to'g'risida tushunchalar berildi. Shuningdek, o'quv mashqida faol ishtirok etgan korxona va tashkilotlarga O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi tomonidan tashakkurnomalar berildi. Mana bugun Amudaryo tumani Panton ko'prigida toifalangan obyekt Qipchoq Panton ko'prigida favqulodda holatlarning oldini olish, terrorchilik, qo'poruvchilik harakatlarining oldini olish va fuqarolarning hayot xavfidan qutqarish mavzusida amaliy o'quv taktik mashg'ulotlar o'tkazildi. O'quv mashg'ulotiga Qoraqalpog'iston Respublikasi Milliy gvardiyasi Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha boshqarmasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi favqulodda vaziyatlar bo'limi boshqarmasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi qo'riqlash boshqarmasi, Amudaryo tumanidagi barcha sohaviy huquqbuzarliklar oldini kuchlar hamkorligida amaliy taktik mashg'ulot o'tkazildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad shu harakatlanuvchi kuchlarimizning, vositalarimizning hamkorlikda harakatlarni takomillashtirish va oldimizga qo'ygan maqsad vazifalarni yuqori darajada bajarish, tezkorlik, jangovarchilikni oshirish asosiy shundan iborat. O'quv mashg'ulot ikkita bosqichda o'tkazildi. Birinchi bosqich tuman hokimligi majlislar zalida nazariy, keyin ikkinchi bosqich Panton ko'prigi obyektida amaliy mashg'ulotlar o'tkazildi. Mashg'ulotlarda ishtirok etgan barcha tashkilot, korxona
vakilleri üzerinin bilim emeli konukmalarını müstakamlap aldı. Men oylayman bundan keyin şunda emeli maşgulatlar ötkezilse tecrübelerimiz, emeli konukmalarımız yine de aşıp tayfalangan obyektlerinin hafsızlığını teminleşte icabi neticelere erişeceğiz diye oylayman. Amudariya tumanida O'zbekiston chempionatining g'olib va sovrindorlari tantanali ravishda kutib olindi. Navbatdagi lavhamiz shu xususida. Mamlakatimizda aholi ayniqsa yoshlarning jismoniy tarbiya va sport bilan muntazam shug'ullanishini ta'minlash orqali ularning jismonan sog'lom, faol bo'lishiga erishishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu orqali ularga sog'lom turmush tarziga intilish va sportga qiziqish singdiriladi. Tumanimizda shu maqsadlarga xizmat qiluvchi sport sog'lomlashtirish maydonchalari qurilib, jihozlanayapti. Tumandagi bolalar o'smirlar sport maktabida tumanimizning 1494 nafar sportsevar o'g'il-qizlari 20 ta sport turi bo'yicha mashg'ulotlarda qatnashib mahoratini oshirishga muvaffaq bo'lishayapti. Ular joriy yilning o'tgan davrida O'zbekiston chempionatlarida 2 ta oltin, 1 ta kumush, 3 ta bronza medallarni qo'lga kiritishdi. Shug'ullanuvchilarga 59 nafar tajribali murabbiylar mashg'ulotlarni qunt bilan olib borishmoqda. Sport maktab rahbariyati va ma'muriyatlari sa'y harakatlari natijasida yosh sportchilar yutuqlari tobora ko'paymoqda. Shu yilning 19-20 fevral kunlari Toshkent shahrida kattalar va yoshlar o'rtasida sportning o'zbek jang san'ati bo'yicha o'tkazilgan O'zbekiston chempionati tuman bolalar o'smirlar sport maktabi shug'ullanuvchilari uchun omadli keldi. Ustozlar va ota-onalarning duolarini olib, tumanimiz sport sharafini himoya qilishga otlangan Qutlimurod Pirimbetov, Mahmudjon Safarboyevlarning shogirdlari chempionatda yorqin g'alabalarni qo'lga kiritdilar. Tumanimizdagi 69 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabi o'quvchilari bo'lgan Sport maktabining O'zbek jang san'ati guruhi a'zolaridan 10-11 yoshli qizlar orasida 33 kg vazn toifasida Lolagul Tozoboyeva ikkinchi, 12-13 yoshli qizlar o'rtasida 45 kg vazn toifasida Hilola Tursunboyeva birinchi o'rinni, 43 kg vazn toifasida Kumushoy Otajonova ikkinchi o'rinni, 14-15 yoshli qizlar o'rtasida 50 kg vazn toifasida Sevinchoy Nurumbetova uchinchi o'rinni egallab, chempionat shohsupasiga ko'tarildilar. Yorug' yuz bilan qaytgan O'zbekiston chempionati g'olib va sovrindorlari 23 fevral kuni bolalar o'smirlar sport maktabida tantanali kutib olindi. Sovrindorlar sharafiga sport maktabida tantanali yig'ilish bo'lib o'tdi. Tantanada tuman jismoniy tarbiya va sport bo'limi boshlig'i G'ulomjon Qurbonboyev, maktab direktori Chorsham Tojimurodovlar sportchi qizlarni qizg'in qutlab, kelgusida ham muvaffaqiyatlar yor bo'lishini tiladilar. Albatta, har qanday yutuq mehnat mahsuli. Shug'ullanuvchi qizlarni shu darajaga yetkazgan murabbiylar xizmati ham alohida e'tirof etildi. Shundan keyin tadbir sportchi qizlar ta'lim olayotgan 69 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida davom etdi. Barcha o'qituvchilar, o'quvchilar ularni kuy-qo'shiqlar sadosi ostida olqishlar bilan qarshi oldilar. Maktab direktori Dilshod Boboniyozov g'oliblarni qizg'in qutlab, murabbiylarga, ota-onalarga chuqur minnatdorchilik bildirdi. Ustozlar, do'stlar tabriklaridan quvongan chempionat g'olibi va sovrindorlari kelgusida bundan-da nufuzli musobaqalarda tumanimiz sport sharafini munosib himoya qilishga so'z berdilar. Sportchilarga ko'rsatilgan hurmat, ehtirom ko'pgina o'quvchilar ko'nglida havas, sport bilan shug'ullanishga rag'bat uyg'otdi. Mana bugun Amudaryo tuman Altay bölümüne karşı 69. sonlu mektebinin okuçuları Resulika'daki Resulika boyunca Özbek Ceng Senet'i boyunca 8 nefer okuçumuz yönetkendik. Bunlardan 4 tesi yani 50 faizi fakirli oranlığa yıkıp oluştu. Bundan elbette bizler hem hazır heyecandamız. Tumanımızın bosum Hem de sport komitetleri tarafından katta yardım verdiler. Bunlarla hem bizlerimizden minnettarlığımızı bildiremiz. Okuçularımız ondan aldın hem bir neçe var müsabakalarda iştirak edip Karakalpakistan, Özbekistan ve başka vilayetlerde hem fakirli oradaki yege bulup gelgendi. Kem kemine şundan görüntüldü ki Okuçularımız da ösüş, ulgayış güde sezilir derecede. Bunlar da itibar bergen ata-onalarga, hem özlerimizden minnettarçılığımızı bildiremiz, yelkadosh bo'lgan Qutlimurod shogirdimizga hem öz minnettarçılığımızı bildiremiz. Bu tınımsız mehnatı semeresi deb o'ylayman albatta. Bularga omadlar tilaymiz. Bundan buyon ham
birgina sport sohasida emas, maktabimiz o'quvchilariga, o'qituvchilariga ta'lim sohasida, sport sohasida, madaniyat, ma'rifat sohalarida ham katta yutuqlarga erishishiga biz albatta tilakdoshmiz. Mana bugun 69-chi sonli maktabda eng quvonchli kun sababi o'quvchilarimiz o'zbek jang san'atida kurashida faxrli o'rinlarni egallab, 1-chi, 2-chi, 3-chi faxrli o'rinlarni egallab kelishdi va albatta barcha bugun o'qituvchilarimiz, o'quvchilarimiz bundan juda xursand. Sababi bundan natijaga erishdi. Ustozlarimiz, ya'ni Pirmatov Qutlumurod va bolalar va sport maktabi rahbarlari, ularning o'qituvchilari birgalikda hamkorlikda mana bugun maktabimiz obro'sini yuksaklarga ko'tarishga erishmoqdilar. Ana shu o'quvchilarimizga kelajakda bundan keyin ham yaxshi-yaxshi o'rinlarni egallashi O'zbekistonimizning, mahallamizning, yurtimizning obro'sini bundan-da yuksaklarga ko'tarishiga tilakdoshmiz. Ishlariga omadlar tilab qolamiz. Navbatdagi lavhamiz Qilichboy ovuldagi 27-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotining ish faoliyatidan tayyorlangan. Mamlakat kelajagi bo'lgan yoshlarni tarbiyalash avvalo bog'cha va maktablardan boshlanadi. Shu bois yurtimizda mazkur sohani yanada taraqqiy ettirish hamda farzandlarimiz uchun barcha sharoitlarni yaratish yo'lida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Maktabgacha ta'lim sohasi uzluksiz ta'lim tizimining birlamchi bo'g'ini hisoblanadi va har tomonlama sog'lom va barkamol shaxsni tarbiyalab, maktabga tayyorlashda g'oyat muhim ahamiyat kasb etadi. Shunga ko'ra, mamlakatimizda 2017-2021 yillarda maktabgacha ta'lim tizimini yanada rivojlantirish dasturi doirasida maktabgacha ta'lim muassasalari faoliyatini tashkil etish, qurish, rekonstruksiya qilish hamda mukammal ta'mirlash borasida muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Qilichboy ovulidagi 27-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkiloti binosi 1980 yilda qurilganligi sababli juda eskirgan. Shu sababli 110 nafar o'rniga 55 nafar kichkintoyga ta'lim tarbiya ishlari olib borilayotgan edi. Prezidentimizning 2018 yilda maktabgacha ta'lim muassasalarini qurish, rekonstruksiya qilish va kapital ta'mirlash manzilli dasturi to'g'risidagi qarori asosida tuman hokimligi va tuman maktabgacha ta'lim bo'limi tashabbusi bilan ushbu tashkilotda ham qurilish, ta'mirlash ishlari boshlab yuborildi. Tumandagi Amudaryo maxsus qurilish mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 3 milliard 138 million so'mdan ziyod mablag' evaziga tashkilotning bino va inshootlari yangidan qurildi. Mazkur muassasa 125 nafar bolaga mo'ljallab qisqa vaqt ichida bunyod etildi. O'yin maydonchalari, oshxona, musiqa va sport zallari zamonaviy gilamlar, jihozlar bilan ta'minlandi. Kichkintoylar uchun har xil o'yinchoqlar, mashg'ulotlarga doir ko'rgazmali vositalar bilan bezatildi. Bundan ovul ahli, ayniqsa ayol qizlarning quvonchi nihoyatda cheksiz bo'ldi va o'z farzandlarining ushbu zamonaviy ko'rinishdagi tashkilotga muntazam qatnashishlarini ta'minlashdi. 2019 yilning noyabr oyida foydalanishga topshirilgan tashkilotda ayni paytda 5 guruhda 125 nafar kichkintoy tarbiyalanmoqda. Zamonaviy ko'rinishga ega mazkur tashkilot tarbiyachilari malakali, shirin so'z. Muassasada 7 nafar oliy ma'lumotli, 3 nafar tugallanmagan oliy, 20 nafar o'rta maxsus ma'lumotli pedagog xodimlar faoliyat yuritmoqda. Kundalik mashg'ulotlaridan tashqari rus, ingliz tili, shaxmat, shashka, rasm chizish, jismoniy tarbiya, musiqa va raqs to'garaklari, qizlarjon klublarida muntazam ravishda kichkintoylarga ta'lim tarbiya berish ishlari olib borilmoqda. Bolajonlarga tashkilot rahbari Muhabbat Rahimova boshchiligida malakali tarbiyachilardan Nilufar Sadiqova, Dilbar Hayitova, Oygul Artikova, Zuhra Yo'ldashova, Dilrabo Bozorboyevalar tomonidan sifatli ta'lim tarbiya berib kelinmoqda. Shuningdek, to'garaklarda musiqadan Ozod Rahimov, jismoniy tarbiyadan Mohira Ahmedova, raqs bo'yicha Munojat Sharifboyevalar mashg'ulotlarni qiziqarli tarzda o'tkazib, kichkintoylarning qiziqishlarini oshirishmoqda. Undan tashqari tashkilotda oziq-ovqat mahsulotlarining sifatli, xavfsiz va sanitariya gigiyena talablariga to'liq rioya qilingan holda tayyorlanishiga jiddiy e'tibor qaratilib kelinmoqda. Tarbiyalanuvchilarga belgilangan standartlarga muvofiq sifatli, to'yimli hamda foydali taom va yeguliklar tayyorlab berilmoqda. Qilichboy ovulidagi mazkur 27-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotidagi sharoitlar, ya'ni bolalarning o'yin maydonchalari, ovqatlanish, yuvinish, dam olish xonalari barcha talablarga mos. Bu, albatta, kelajak egalari bo'lgan yosh avlodning sifatli boshlang'ich bilim olishlari har tomonlama sog'lom o'sib ulg'ayishiga xizmat qiladi. Amudaryo tumani
Çay ol fukaralar yığında joylaşken 27-ci sonlu maktabgacha ta'lim tashkiloti 2019 yıl noyabr ayda o'z ish faoliyatini boshlagan. Tashkilotimiz hozirgi davr talabiga javob bera oladigan barcha shart-sharoitlar bilan yaratilgan. Har bir guruhda o'yinxonasi, uxlash, yotoqxona hamda yuvinish xonalari mavjuddir. Tashkilotimizda musiqa hamda sport zali, oshxonalar alohida joylashgan. Tashkilotimizdagi pedagoglardan 7-tasi oliy, 3-tasi tugallanmagan oliy, 20-tasi o'rta maxsus ma'lumotli. Tashkilotimizda 5-ta guruh mavjud bo'lib, ularda 125-ta jajji va shirintoylar tarbiyalanmoqda. To'garaklarimiz mavjud. Ingliz tili, rus tili, shashka, shaxmat, raqs hamda qizlarjon klublari mavjuddir. Har bir to'garakka o'zining mohir ustozlari berkitilgan. Mana shunday sharoitlarni yaratib bergan prezidentimizdan, tuman hokimligidan, maktabgacha ta'lim bo'limi rahbariyatidan juda ham minnatdormiz. Bizning oldimizga qo'yilgan vazifamiz faqatgina yaxshi chiroyli ishlash va fidoi bo'lishdir. Har bir tarbiyalanuvchini komil inson qilib tarbiyalashdir. Qilchoy ovul fuqarolar yig'ini aholisi ham mana shunday zamonaviy tipda qurilgan tashkilotda bolalari tarbiyalanayotganligidan juda ham xursand. Navbatdagi lavhamiz ham maktabgacha ta'lim tashkilotlari bilan bog'liq. 20 fevral kuni Amudaryo tumani maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari o'rtasida Amudaryo tumani bolalar va o'smirlar sport maktabida sport musobaqalari o'tkazildi. Koronavirus pandemiyasi butun dunyo xalqlari qatori o'zbekistonliklarni ham jiddiy sinovdan o'tkazdi. Kasallikka chalingan, yurak-qon tomir va nafas olish yo'llarida turli xastaliklari bor ko'pgina bemorlar hayotdan bevaqt ko'z yumdi. Natijalar odamlar orasida sog'lomlik darajasini yuksaltirish, sog'lom va faol turmush tarziga amal qilish orqali jismoniy baquvvat va turli kasalliklarga qarshi kurasha oladigan darajada yetkazish lozimligini ko'rsatadi. Muhtaram prezidentimizning 2020 yilning 30-oktyabrida bu maqsadga erishish yo'llarini ifoda qilib bergan sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni mamlakatimizning barcha hududlarida o'z ijrosini topmoqda. Farmonga muvofiq jismoniy tarbiya va ommaviy sport bilan muntazam shug'ullanish hamda sog'lom turmush tarzi bo'yicha hayotiy ko'nikmalarni shakllantirish orqali har bir fuqaroda kasallikka qarshi kuchli immun tizimi paydo bo'lishini ta'minlash, zararli odatlardan voz kechish, to'g'ri ovqatlanish tamoyillariga amal qilish, tiklash va reabilitatsiya ishlari hamda ommaviy jismoniy faollik tadbirlarini tizimli va samarali tashkil etish bo'yicha muayyan sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Tuman maktabgacha ta'lim bo'limiga qarashli maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ham farmon ijrosi yuzasidan chora-tadbirlar rejasi ishlab chiqilib, amaliyotga joriy etilmoqda. Xususan barcha tashkilotlar xodimlari ertalabki jismoniy chiniqish mashqlariga jalb qilinib, turli sport musobaqalari tashkil qilinayotir. Shu yilning 20 fevralida maktabgacha ta'lim bo'limining va tuman bolalar o'smirlar sport maktabi bilan sport musobaqalari o'tkazishda hamkorlik qilish yuzasidan kelishuvga asosan bolalar o'smirlar sport maktabida tuman maktabgacha ta'lim bo'limi tasarrufidagi Qilichboy ovuli va To'lqin ovulida faoliyat yuritayotgan 12 ta maktabgacha ta'lim tashkilotlari xodimlari orasida shashka bo'yicha saralash musobaqalari o'tkazildi. Musobaqada har bir maktabgacha ta'lim tashkilotidan 2 nafar xodim o'zaro bellashdilar. Shunisi e'tiborliki, ushbu saralash o'yinlarida tashkilot xodimlari o'rtasida o'tkazilgan bosqichda g'oliblikka erishgan xodimlar ishtirok etganliklari uchun bahs juda jiddiy davom etdi. Musobaqani bolalar o'smirlar sport maktabining shashka bo'yicha tajribali murabbiylari odilona baholab bordilar. Natijalarga ko'ra 15-chi maktabgacha ta'lim tashkiloti xodimlari 1-chi, 47-chi tashkilot xodimlari 2-chi, 39-chi tashkilot xodimlari 3-chi o'rinlarni yengib olib, ushbu musobaqaning tuman bosqichida qatnashish huquqini qo'lga kiritdilar. Tumanimizda faoliyat yuritayotgan maktabgacha ta'lim tashkilotlari xodimlari uchun saralash o'yinlari o'tkazilib bo'lingach, mazkur oyda g'oliblar tuman bosqichida kuch sinashadilar. Kelgusi oylarda sportning boshqa turlari bo'yicha musobaqalar o'tkaziladi va sportning sohada yana ham ommaviyligiga erishish choralari ko'rilayapti. Bugungi sport musobaqasini o'tkazishdan maqsad sog'lom turmush tarzini tashkil etishda jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishni ommaviy sportni oshirish prezidentimizning 6099 farmonining ijrosini bajarish maqsadida o'tkazildi. Bunda bo'sim va maktabgacha ta'lim bo'lim xodimlar o'rtasida hamkorlik ishlarini yo'lga qo'yish
maqsadı da sport müsabakaları təşkil kılındı. Bugünkü kündə Qılçıbay Ofi və Tolqun Ofi'dəgi bərçə məktəbkəçi təlim təşkilatlarımız ortasında şaşkı boyunca sport müsabakası ütkəzildi. Bu müsabakada birinci oranı 15. məktəbkəçi təlim təşkilatı, ikinci oranı 27. məktəbkəçi təlim təşkilatı və üçüncü oranı 39. məktəbkəçi təlim təşkilatları egəllədi. Biz hər şənbə günü Məktəbkəçi təlim təşkilatları ortasında hududlar kesimində şaşkı sport müsabakası rejələşdirilib kelinmaqda. Sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Yangiliklarimizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.